Ne çıkardı soruyor musun? Yigirma beşinchi soat ko'rsatuvi orqali berilayotgan lavhalarimiz orqali xatoliklarni takrorlamaslik va qabih ishlarga qo'l urishdan tiyilishga undashni maqsad qilganmiz. Bugungi dasturimizda xo'roz urushtiruvchilar fosh bo'ldi. Berdisini aytguncha urib o'ldirma. Tungi klubdagi yashirin xonaning siri. Spirtli ichimlik ichish ko'ngilsizlik sababchisi uni sotish ham. Akaning qotiliga hukm o'qildi. Yo'l transport hodisasi sodir etilishiga sababchi bo'lib qochib qolgan haydovchi ushlandi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudida Rishton tumanida istiqomat qiluvchi bir oilaning tug'ishgan aka-ukalar o'rtasidagi mojaro tufayli yuzaga kelgan qotillik ishi ko'rib chiqildi. 2020-yil 7-avgust kuni yana marhum Jo'rayev Jahongir shu onasi Rahmatulloy Habibovani oldiga borib, undan pul berishni talab qilib, arzimas bahonalar bilan janjallashib, hattoki onasiga qo'l ko'tarib kaltaklagan. 8-avgust kuni sudlanuvchi Jo'rayev Javohir onasidan xabar olish uchun borib, onasidagi yuzidagi qon talashlarni ko'rib, uni onasi garchi yashirsa-da jiyanlaridan akasi Jo'rayev Jahongir onasini urganligini bilib g'azablangan. Shu kunlardan keyin 2020-yil 11-avgust kuni sudlanuvchi onasini xabar olish uchun ketayotganda tungi paytda akasi bilan ko'rishib qolib, yana akasi mast holatda bo'lganligi, yana onasini oldiga borib shu holatlar takrorlanishini sezib, akasi bilan o'zaro yana gaplashib, oxir oqibat janjalga aylanib, akasi uni bir necha marta shu mush bilan urgandan so'ng o'ldirish orqali qutulish fikri paydo bo'lib, qasddan uni yog'och bilan akasini yelkasiga urib yiqitib, keyinchalik o'sha yerda bo'lgan katta beton bo'lagi bilan akasini bosh, ko'krak va boshqa sohalarga bir necha marta urib, qasddan o'ldirgan. Sudda mahalladoshlarning munosabatlari tinglandi. Oila va qarindoshlarning fikrlari eshitildi. Bu ko'rguliklarning sababchisi spirtli ichimlikka ruju qo'yish ekanligi ta'kidlandi. Narkologiya markazi LTP deyiladi, o'shani yotib chiqqan yerda ham yotib chiqqan, o'shanda ham xatmidan chiqqanmiz, yotib chiqqan. Endi bu bola tashamadi, bu narsani davom etkizib yuraverdi. Lekin bu bolaga qandaydir qattiq zarba bo'ldi-da, agar mabodo mashi ish yana davom etib ketaverganda yo onasini yo ukasini o'ldirib qo'yishi mumkin edi. Farzandlaridan biri qotil, ikkinchisi esa uning qurboniga aylangani onaizor uchun juda og'ir keldi. Farzandining o'limidan so'ng bu ko'rguliklarni ko'tara olmasdan vafot etdi. O'sha paytda o'sha hodisada ukam o'lishi mumkin edi, lekin xudoni amri ekan. Onam ham o'tib ketishdi bular orqasida. Xudo Alloh rahmatiga olsin. Sud, xolislar, guvohlar, oiladagi doimiy nizolarni bartaraf etishda ishtirok etib kelgan mahalla faollarining fikrlarini eshitdi. Eshituvchilar ko'rsatmalar, dalillar asosida akaning qotiliga aylangan shaxsga nisbatan hukm o'qildi. Sudlanuvchi Jo'rayev Javohir O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismida aybli deb topilib, Jinoyat kodeksining 57-moddasi qo'llangan holda 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi. Samarqand shahrining Gagarin ko'chasidagi chorrahada avtobuslar ishtirokida ro'y bergan yo'l transport hodisasi yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda bahs va munozaralarga boy bo'lgan turli ma'lumotlar tarqaldi.
Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olib borilgan surishtiruvlarga asosan ichki ishlar boshqarmasi situatsion markazdagi kuzatuv kameralarining arxiv fondi o'rganilib, mazkur to'qnashuvning asosiy sababchisi aniqlandi. Qonunlarga hurmatsizlik ifodasi sifatida svetoforning qizil chirog'i ishorasiga bo'ysunmay katta chorrahani kesib chiqqan Lacetti avtomashinasi haydovchisi boshqa yo'l harakati ishtirokchilariga xalaqit berishi natijasida bir nechta avtobus, yengil transport vositalariga shikast yetdi. Eng e'tiborlisi Lacetti haydovchisi voqea joyidan qochib qolgan. Xayriyatki avtobuslar ichida yo'lovchilar bo'lmagan. Belgilangan tartib va me'yorlarni buzib, bir necha qoida buzarliklarni sodir etgan haydovchi aniqlandi va unga nisbatan qonunda belgilangan tartibda jazo choralari ko'rildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasining tog'li va chegaradosh hududlaridagi tezkor bo'linmalari tomonidan o'tkazilgan tadbirda Jomboy tumanining Katta qishloq mahallasida yashovchi fuqaro uyida qimorxona tashkil qilganligi aniqlandi. 1977-yilda tug'ilgan fuqaro 1973-yilda tug'ilgan qarindoshi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, yashash xonadonining omborxonasida xo'roz jangi o'yinini tashkil qilgan. Xonadon egasi xo'roz jangini tomosha qilish uchun kelgan har bir fuqarodan 20 ming so'mdan pul olib, jang maydoniga kiritgan. O'tkazilgan tadbirda xo'roz jangida 60 nafardan ziyod tomoshabin qatnashayotganligi aniqlangan. Qimorxona tashkil etgan fuqarodan 506 000 so'm pul xolislar ishtirokida daliliy ashyo tariqasida hujjatlashtirib olingan. Holat yuzasidan Jomboy tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga asosan patrul post xizmati hamda huquqbuzarliklar profilaktikasi inspektorlari ko'rsatilgan manzilga yetib bordilar. Oilaviy mojaro tufayli qilingan chaqiruv o'rganilganda o'zaro kelisha olmay qolgani ma'lum bo'ldi. Chinni qolib bir narsa qilib kesin bu. O'ldir qoldiq ashi bizni. Aniqlanishicha, mojaroga erning doimiy ravishda spirtli ichimlik iste'mol qilib kelishiga sabab bo'lgan. Har kungi mojarolardan zerikkan. Huquq-tartibot idoralari holatni atroflicha o'rganib, tegishli tartibda chora ko'radigan bo'lishdi. Xalqimizda berdisini aytguncha urib o'ldirma degan gap bor. Ba'zida tungi patrullash ishlarini Toshkent ko'chalarida olib boradigan patrul post xizmati va Milliy gvardiya xodimlariga shunday odamlar duch keladiki, ularga bir gapni tushuntirishning imkoniyati qolmaydi. Natijada bu kabilarni ichki ishlar bo'limiga olib kelishga to'g'ri keladi. Navbatdagi fuqaro bilan ham shunday bo'ldi. Tunda yurgan va shubhali ko'ringan shaxsning ismi-sharifi, manzili so'ralganida ularning so'rovlariga qo'pollik bilan javob qaytardi. To'g'rirog'i savollariga javob berish o'rniga o'zini oqlashga tushib ketdi. Xizmatdagi xodimlarning shubhalari yanada ortdi. Gap-so'zlar foyda bermagach, fuqaro ichki ishlar bo'limiga taklif etildi. Shunda ham past tushkisi kelmadi. Faol qarshilik ko'rsatishga o'tdi. Voqea joyiga qo'shimcha yordam kuchi chaqirtirilib, ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Bo'limda fuqaroning shaxsiga, ko'chada yurishdan maqsadiga, yashash manziliga aniqlik kiritilib, aniqlangan holat yuzasidan tushuntirish ishlarini olib borish uchun profilaktika inspektori ixtiyoriga topshirildi. Tungi vaqt xizmatimiz davomida yo'nalishcha aylanib yurganimizda Umid kafesi oldida bir nafar fuqaro ko'rindi. Shubhali ko'ringanligi uchun uni olib borib tekshirganimizda o'zidan shubha uyg'otdi. Shaxsiga aniqlik kiritish uchun fuqaroni 7 sonli IIBBga olib keldik va shaxsiga aniqlik kiritib tekshirdik. Murojaat qiluvchining aniq maqsad niyatini tushunmasdan turib, shovqin ko'tarish oqibati fuqaroning qimmatli vaqtini yo'qotishga sabab bo'ladi. Qolaversa mana shunday baqir-chaqir, shovqinlar bilan asab tolalarini qayta tiklab bo'lmasligini ham unutmaslik kerak.
Toshkent shahri Yashnobod tumanidagi ushbu tungi klub haqida oldingi ko'rsatuvlarimizning birida ham so'z yuritgandik. Unda karantin talablari buzilayotgani, striptiz xizmati ko'rsatilayotgani haqida aytilgandi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin guruhi xodimlari tomonidan nazorat tartibida o'rganish uchun klubga kelinganida qo'riqchilar bir oz kuttirib qo'ydilar. Ichkaridan ruxsat bo'ldi, shekilli temir panjirali darvoza ochildi. Ko'p qavatli turar joy binosi oldida faoliyat boshlagan tungi klubga kirilganidan boshlab o'yin kulgular bo'lib o'tadigan zalgacha 2 qavat pastga tushish kerak. Unga qadar ko'zga tashlanadigan manzaralar qadimgi maishatparast rimliklarning saroyini esga soladi. O'yin kulgu, striptiz shoular o'tkaziladigan zalda raqslar davom etmoqda. Ko'rinib turganidek, bu hududda karantin talablariga amal qilish shart emas. Mijozlar tanavvul qilishmayotgan, o'ynayotgan, suhbatlashayotgan bo'lsalar ham tibbiy niqob taqishmagan. Ijtimoiy masofaga amal qilish to'g'risida gapirmasa ham bo'laveradi. Klub xodimlari ham oddiy karantin talablariga amal qilishmayapti. Ichki ishlar idorasi xodimlarini ushbu xonaga kirishiga to'sqinlik qilayotganlarning birortasi ham tibbiy niqob yo'q. Devordek eshik oldini to'sib olishgan. Ular kimni yoki nimani yashirishmoqda degan haqli savol tug'ilishi tabiiy. Nihoyat eshik ochildi. Ma'lum bo'lishicha kuzatuv kameralarini boshqaruvi shu xonada. Bundan tushuniladiki, ancha-muncha qolibga to'g'ri kelmaydigan ishlar huquq posbonlari panjirali eshik oldida kutib turgan vaqtda imi-jimida yig'ishtirilgan. Guruh a'zolari klubni o'rganganida chilim, kalyan tayyorlanayotgani ma'lum bo'ldi. Chilimdonlar, kalyanga qo'shiladigan unsurlar, ko'mir briketlari joylashtirilgan xona shundan darak berib turibdi. Holat yuzasidan aniqlangan huquqbuzarlikka qonuniy chora ko'rish uchun maskanga hududiy profilaktika inspektori jalb etildi. Tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, vakolatli idoralarga taqdim qilinadigan bo'ldi. Tasvirlar 6-dekabr kuni Toshkentning Chorsu bozori yonida joylashgan Xo'ja Ahror Vali jami masjidi kuzatuv kameralaridan olingan. Mazkur tasvirlarni kuzatishga aslida nima sabab bo'lgan edi? O'z oilasi bilan Chorsu bozoriga tushgan oila boshlig'i asr namozi bo'lib qolgani uchun bozor yonidagi masjidga chiqadi. Ibodatini tugatib bozorga qaytgach, oilasi uchun xarid qilgan buyum uchun pul to'lash vaqtida cho'ntagidagi 5400 AQSh dollari miqdoridagi pullari yo'qligini sezib qoladi. Yurib masjidga ma'muriyatiga borib murojaat qildim va ma'muriyat masjid ma'muriyati menga kamerani ochib ko'rish birgalikda ko'rganimizda shu kurtkam ilim turgan joyda o'g'irlik sodir bo'lgani va meni o'sha ichki cho'nchagimni kurtkamning ichki cho'nchagidan notanish shaxs pulimni o'g'irlagani ma'lum bo'ldi. 102 raqamiga qilingan murojaat yuzasidan olib borilgan surishtiruvlar va kuzatuv kameralaridagi tasvirlar o'rganildi. Nihoyat o'g'rining shaxsiga aniqlik kiritildi. U 1984-yilda Namangan viloyatida tug'ilgan, muqaddam jinoyat kodeksining 276-moddasi bilan sudlangan Otabek ismli fuqaro ekanligi ma'lum bo'ldi. 6-dekabr kuni Toshkentga keldim, Chorsu bozoriga, kiyim bozoriga aylanishga keldim. Qaytishda masjid tahovat xonasiga kirdim. Ilib qo'yilgan kiyimni yoniga kiyimimni ilib tahovat oldim. Yonimga kimdir kiyimini ilib qo'yib, cho'ntagiga qo'limni tiqib qo'ydim, pul olgan olib chiqib ketib qoldim. Pulni qarzlarimni oldi, qarzimni berdim, qolgan yarim turgandi, qaytarib bu yoqqa olib keldim. Tergov harakatlari davomida Otabek ismli shaxs ushbu o'g'irlikdan 2 kun oldin ham xuddi shunday jinoyatni Yunusobod tumanidagi Minor masjidida amalga oshirgani aniqlandi. Minor jami masjidining tog'oraxonasiga kelib, kiyimli shu miljirlangan joyida turgan fuqaro 1996-yilda tug'ilgan Abrorovga tegishli bo'lgan kurtkaning ichki cho'ntagidan 1330 AQSh dollari miqdordagi pullarni olib, noma'lum tomonga yashiringan.
Hozirda ushbu holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Tungi vaqtda sodir bo'layotgan turli xil ko'ngilsizliklarning eng katta sabablaridan biri spirtli ichimliklar hisoblanadi. Jinoyatlar ham, huquqbuzarliklar ham, oilaviy kelishmovchiliklar ham shundan kelib chiqishi tahlillardan ayon. Ayrim tadbirkorlarga tungi cheklangan vaqtdan keyin spirtli ichimliklarni sotmaslik, do'konlarni yopish haqida ogohlantirishlar berilgan bo'lsa-da, ushbu tartibga amal qilmaydiganlar ham uchrab turadi. Toshkent shahar Uchtepa tumanida o'tkazilgan reyd tadbirida cheklangan vaqtdan keyin faoliyat ko'rsatayotgan vino vodka do'koni sotuvchisidan faoliyatni to'xtatish so'ralganda o'zi bilganidan qolmasdan ishini davom ettirdi. Qonuniy talablarni bajarish so'ralganida unga bo'ysunmaslik alomatlarini ko'rsatdi. Shundan so'ng majburiy tarzda do'konni yoptirish va do'kon egasini ichki ishlar bo'limiga olib borishga to'g'ri keldi. Uchtepa tumani 14-mavzeda joylashgan spirtli ichimlik do'konida sotuvi 22:00 dan keyin ish faoliyatini yuritgani aniqlandi. Ushbu fuqaroga yopish choralarini ko'rilganda ha bizni xizmatimizga qarshilik ko'rsatdi. Biz 7-sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelib topshirdik profilaktik inspektorga va biz xizmatimizni davom ettiramiz. Tungi vaqtlarda aholi tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, sodir etilganlarning issiq izidan fosh etish uchun tashkil etilayotgan patrullash ishlarida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, patrul post xizmati hamda milliy gvardiya xodimlari mas'uliyat bilan ish tashkil etib kelmoqdalar. Uchtepa tumanida xizmat olib borayotgan patrul xodimlari avtomobil yo'li chetida yotgan fuqaroga e'tibor qaratdilar. Siz nima turing? Turing, savol o'tirmay turing. Опа, нормально, да? Ещё чуть-чуть. Ko'rinishidan spirtli ichimlik ichib, aqlu hushini yo'qotgan fuqaro o'zini boshqara olmaydigan ahvolga kelgan. Natijada duch kelgan joyga o'zini tashlagan. Buni ust-boshining ko'rinishidan ham bilsa bo'ladi. Qaysidan turas? Qo'yishim. Qaysidan? Ubir. Sekin. Ubiri guru. Sekin. Fuqaroning yashash manzili so'ralganida uyi yaqin o'rtada ekanligini bildirdi. Bu работа ichdi. Xo'p, aka. Хорошо, по закон мүмкін емес. Общественный место туда-сюда. Білама, лекин ака нема, акалама мен 100 грамм акежан ichdi. Хозир уйда кетаман. Болды. Ака, ман керема шундай нәрсе. А, акежан керема, ака момо керема. Ску ака мен 100 грамм ichdi, кетаман уйда. Болды. Xizmat xodimlari uni manzilga yetib qo'yish uchun aytilgan joyga yetib borishdi, lekin mast fuqaro uyi boshqa tarafda ekanligini bildirdi. Ha? Uyga zruk jivat bo'ldi. Namoy. Ey, druk jivat, druk. Qo'yliq yashasam. Qo'yliq? Ha. Bo'ldi, yering. Qo'yliq. Bu smashdagi edi. Qo'yliq. Qo'yliq ketamiz. Yashash joyi haqida har xil manzillarni aytib, xizmat xodimlarini vaqtini olgan fuqaroni ichki ishlar bo'limiga olib borish va shaxsiy aniqlik kiritishga to'g'ri keldi. Uchtepa tumani 22-mavzeda harakatlanib ketayotgan vaqtimizda yo'l chetida bir noma'lum fuqaro o'tirganini aniqladik. Mast holda edi. Uni uyiga olib bormoqchi, yaqinlariga topshirmoqchi bo'lganimizda yolg'on xabar bergani aniqlanib, profilaktik inspektorga topshirdik. Sodir etilgan huquqbuzarliklar, jinoyatlar tafsilotlari bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi orqali tanishdingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'ngilsiz holatlarning aksariyatini oldini olish mumkin edi. Faqat e'tiborsizlik, loqaydlik tushovi kimdir javobgar, yana kimdir jabrdida bo'lib qolishiga sababchi bo'ldi. E'tiborli bo'lsak, oilada farzandlar tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanib, atrofda bo'layotgan voqea hodisalarga faol fuqarolik munosabatimizni bildirsak, jamiyatdagi illatlardan tezroq qutulish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, xulosa qiling va uning ishtirokchisi bo'lib qolishdan saqlaning. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.